Kimga qanaqa apparat kerak bo'lsa, mana manzilimiz Yashnobod. Mikserlar, буханка pishiradigan, paxta qiladigan, mana hamma apparatdan bor mana. Xamir qoladigan, test qiladigan, mana любой холодильник lar, pechkalar, samovarlar, mana электрический xohlagan razmerida bor, do'stlar. Mana. Mana. Bor qozonlar, o'choqlar, mana кухня ga xohlagan razmerida. Пирожка, mirashka, pech, xohlagan narsa pishira oladigan narsalari ham bor mana. Короче, biznes qilib ochaman deganlar uchun mana shashlik, modelliklar, narsalar. Буханка pishiradigan deymiz, tort pishirasizlarmi? Hamma narsaga bor. Mana.